Assalomu alaykum, quyon ishqibozlari. Hop, ikkita самка, bitta самец imiz. Shuhrat akaga baraka bo'ldi. Shuhrat aka Chortoq. Oldin Rex boqqanlar, Flandr boqqanlar. Eskilardan, qari bo'rilardan. Xudo xohlasa, qaytarish maqsadida сразу uchtaqa berildi. Yana bron qilib qo'yganlari bor. Hop, ikkita самка и самец. Alloh barakasini bersin. Shuhrat aka, qaytganingiz rost bo'lsin. Yaxshi kunlarga boqing. Xudo xohlasa, sekin-sekin avvalgi quyonchilik qaytishmoqda. Qo'ldan kelganicha, boricha qilib beryapmiz. Ana quyonchilar o'ta shedevr. Самка, самец lar. Olganga ham, sotganga ham Alloh barakasini bersin.